ko'ylak kiymasangiz, sochni qirqib o'z qadringiz bilmasangiz, tor shim kiyib yer changitib o'ynasangiz, sizni ko'rib hayratidan kuy sabag'i, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Sochni bo'yab qirqib sizni qiynasak ham, davralarda sho'x qiyqirib o'ynasak ham, yengil demang so'zlarimiz chinga yoyib, biz o'zbek qizidirmiz, bilib qo'ying. Eslab ko'ring pand bermasa xotiralar. Soch kesmagan Uvaysiy Nodiralar. Shim kiymagan Mirxon Kumush Mohiralar. Goh o'ylayman keldimikan zamon og'ir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Ko'cha ko'yda Ra'no suvda yurganmidi? Anvar uni yarim ochiq ko'rganmidi? Zuhro sochin bo'yab usti chig'ir, naq o'ldirib qo'ymasmidi uni Tohir? Qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Zamonaviy o'jar qizlar unutmangiz, xalqimizning andozasi yuzlarisiz. Musulmon xalq o'zbegimning qizlarisiz. G'ayratimiz lazzatiga bo'lsa taxir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. So'zlarimiz ancha malol kelib sizga, bunchalar ham tosh otibsiz o'zbek qizga, hayo birla or yo'q debsiz sinfdoshim, sochim kalta deya da'vo etib bizga. Ko'rolmabsiz bizday oyi Zuhroni, ammo o'sha Zuhroga mos Tohir qani? Biz ne deylik zirak chaqqan yigitlarga, soch o'stirib sari surgan yigitlarga, zanjir osib shoyi ko'ylak kiyib olib, xiringlashib jonga tekkan yigitlarga. Ko'rolmabsiz bizday oyi Zuhroni, ammo o'sha o'zbek yigit Tohir qani? Galstukni alpomishlar taqqanmikan? Kostyum shimlar Farhodlarga yoqqanmikan? Zamon keldi onglar o'sib o'tdi asr, otabichi jinsilarga boqqanmikan? Ko'rolmabsiz bizday Zuhroni, chopon bilan mahsi kiygan Tohir qani? Shim kiyganda ibo yo'q deb o'ylamangiz, soch qirqqanda hayo yo'q deb o'ylamangiz, ichidagi marvaridni ko'rmay turib, chig'anoqni qilmasiz deb so'ylamangiz. Ko'rolmabsiz bizday oyu Zuhrolarni, ammo o'sha Zuhroga mos Tohir qani? Ich-ichimdan kutgan edim javobingiz, javob yozib ko'payibdi savolingiz. Menga sizning so'zlaringiz kelmas malol, havaskorga to'kilibdi azobingiz. Rost yozibsiz, yigitlar ham oppoq emas, ammo qizlar nimasini aytay sizga. Yevropami Yevropasi o'z yo'liga, ko'z tegmasin o'zbegimning chin guliga. Orsiz qizlar og'ritibdi boshingizni, hasrat o'ti yoqib ich o'tu toshingizni, причёска ngiz o'zlashtirib olsa ular, qasd olibsiz o'stirib sochingizni. Nima, endi bizlar yubka kiyaylikmi? Orli bo'lib bir boshdan lab bo'yaylikmi? Shu ham gapmi? So'zlanmabsiz er kalomin. Tuproqlarga qorishtirmang Tohir nomin.